Binolarning yong'in xavfsizligi ajralmas qadriyat. Zamonaviy shahar hayoti baland binolarda boshlanadi, ammo xavfsizlik barchasining yuragi hisoblanadi. Toshkent shahrining markazida qad rostlayotgan Newport majmuasi nafaqat me'moriy ahamiyatga ega, bunda minglab insonlarning hayoti, farovonligi va tinchligi mujassam. Ana shunday yirik inshootlarda yong'in xavfsizligi birinchi o'rinda turadi, chunki favqulodda vaziyatda bir soniya bir hayot taqdiri bo'lishi mumkin. Shu bois Newport majmuasida yong'in xavfsizligi qurilmalarini o'rnatishni Firewise Enterprises zimmasiga oldi va biz xalqaro standartlarga asoslangan, dunyo bo'ylab o'zining ishonchliligi bilan tan olingan GST yong'in avtomatikasini o'rnatmoqdamiz. Bu tizimlar orasida yong'in signalizatsiyasi qurilmalari, ovozli ogohlantirish tizimi, domofon va video kuzatuv tizimlari o'rin olgan. Bu shunchaki qurilmalar emas, bu hayotni himoya qiluvchi aqlli, integratsiyalashgan tizimlardir. Firewise Enterprisesning malakali mutaxassislari loyiha hujjatlariga tayanib har bir kabelni, har bir qurilmalarni, har bir nuqtalarni normativ talablarga mos ravishda aniqlik bilan Newport loyihasida o'rnatmoqda. Bizning mutaxassislarimiz maxsus o'lchov uskunalari, professional asbob anjomlar va sertifikatlangan montaj qurilmalari yordamida har bir nuqtani millimetr aniqligida tekshiradi. Har bir qadamda xavfsizlik, har bir qurilmada ishonch, har bir mutaxassisda mas'uliyat. GST avtomatikasi esa majmuaning tutun tortish, yong'inga qarshi ventilyatsiya, liftlarni favqulodda holatda boshqarish, evakuatsiya yoritgichi va avtomatik o't o'chirish tizimlari bilan yagona elektron boshqaruv ostida ishlaydi. Bu yong'in kelib chiqqan vaqtda tizimning bir zumda harakatga tushishi, odamlarning tez va xavfsiz evakuatsiya qilinishi, alanga dastlabki bosqichdayoq aniqlanishini anglatadi. Xavfsizlik bu mutaxassislik, me'yor, texnologiya va mas'uliyatning birlashgan natijasidir. Shu bois uy tanlayotganda uning xavfsizligiga albatta e'tibor qarating.